Sun'iy intellekt bizni mushkullarimizni oson qilish uchun balkim chiqqandir. Yaxshi joyda ishlatilyapti, lekin ko'p yomon tarafga ham ishlatilyapti. Mani rasmimni qo'yib, yo kimnidir rasmini qo'yib, yordam so'rab, pul so'rab, katta imkonlar so'rab qilayotganlarga toki o'zimizni rasmiy saytlarda o'zimiz chiqib gapirmagungacha rasmiy saytdan ajratasizlar. Boshqa saytlarga ishonch yo'q. U narsalarga e'tibor qilmanglar. Chunki gadaychilikni bir boshqa turi chiqyapti. Asha sun'iy intellekt bilan sizlar yaxshi ko'rganlaringdan, muhabbatlaringdan pul ayirasizlar, qatga ketyapti u pul, bilmaysizlar. Sizlardan to rasmiy saytda chiqib gapirmaguncha ishonmanglar, pul o'tkazmanglar, so'rab, surishtilar, yordam beringlar. Shu sun'iy intellekt bilan kurashishda sizlar yordamchilarimiz bo'linglar. Bu juda xalq tarafdan yordamga muhtoj bo'ladigan joyimiz shu. Sizlarning hushyorliklaringiz bizning hushyorligimiz. Har narsani gapirib yorib, har qanday narsalarni qilib yurishyapti. Tuhmatlar ham bo'lyapti. Imtiyozlarda gadaychilikning bir boshqa turlarini ham qilishyapti. Shuning uchun sun'iy intellektga nihoyatda ehtiyot bo'lamiz. Yana bir bor aytaman, sun'iy intellektga ehtiyot bo'lamiz. Har qanday saytlarda, har qanday informatsiyaga ishonmanglar toki rasmiy saytda chiqmagungacha, o'zimiz rasmiy saytimizda chiqib gapirmagungacha. Yo'q narsalar rasmiy saytda bor demak. Salomat bo'lgaysizlar, ehtiyot bo'lgaysizlar, sog' bo'linglar.